Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gulshirinni jonlantirish bo'limidan boshqa bo'limga o'tkazishdi. Yaxshiman. Uyga javob bering deganiga hech kim quloq solmadi. Sog'ligini tiklash uchun yana bir hafta, 10 kun muddat kerak edi. Palataga o'tkazilishi bilan Davronning onasi Madina, Sarvar va Asalni ergashtirib kelib qoldi. Sarvar bilan Madina Gulshirinni quchoqlab olishdi. Kichkina Asal ham chopqillab kelib o'zini uning bag'riga otdi. "Voy qizim, hammamizni qo'rqitib yubordingiz-ku", dedi Davronning onasi qo'lidagi xaltalarini javoncha ustiga qo'yarkan. "Ayniqsa, mana bu bolajonlarim, ayam qayerda, qachon keladi deb yurakni ezadi. Asal ham ularga qo'shilib sizni so'raydi. Ey Xudoyim, ona bilan bolani bir-biridan ajratmagin hech qachon. Yuragim suv bo'lib oqdi bularning ezilganini ko'rib. Sizga rahmat xolajon, bolalarimga qarab turganingiz uchun." Gulshirin yoshi ulug' ayolning oldida yotishni eb bilmay yostiqqa suyandi. "Voy bolama, joningizga buncha jabr qilmasangiz. Xudo ko'rsatmasin, sizga bir gap bo'lsa, mana bu qora ko'zlaringizni kimga tashlab ketardingiz?" Gulsum xola haq edi. Gulshirin tezroq buyurtmani bajarishni, tadbirkorligini kengaytirishni o'ylabdi-yu, salomatligiga putur yetkazishi mumkinligini, bolalariga mehribonlik qila oladigan kishisi yo'qligi haqida o'ylamabdi. 3-4 kundan so'ng olayotgan dori-darmoni ta'sir qilib, Gulshirin ancha quvvatga kirdi. Shu kunlar davomida Davron undan kuniga 2 mahal xabar olib turdi. Har gal kelganida ishxonadagi yangiliklardan xabardor qilardi. Keyingi 2 kundan buyon negadir yigitning xayoli parishon. Gulshiringa nimadir deyishga chog'lanadi-yu, ammo yurak yutib ayta olmaydi. Uning holati Gulshiringa ham yuqqan. Ikkisi bir-biriga bir so'z ayta olmay, uzoq vaqt jim o'tirishadi. Gulshirin o'sha so'zning aytilishini qanchalik kutsa, aytilmasligini ham shu qadar istaydi. Bugun ham Davron ancha taraddudlandi. Nihoyat so'z ochishga qaror qildi. "Gulshirin, men sizga bir gapni aytishim kerak." "Davron aka, iltimos." Gulshirin ko'zlarini yerga qadadi. Uning iltimos degan so'zi "bu so'zni aytmang" degan ohangda aytildi. "Nega? Axir qachongacha?" "Mavridi emas." Gulshirin qizarib ketgan yuzini deraza tomon burdi. "Qachon mavridi keladi? Axir umrimiz o'tib ketyapti." Gulshirin lab tishlagancha javob bermadi. Deraza osha tashqariga tikilib turaverdi. Davron na o'zi bir so'z demay, na juvondan bir og'iz gap ololmay turaverdi. So'ng sekingina chiqib ketdi. Gulshirin uning kasalxona hovlisiga chiqqanini, bosh ekkancha yurib ketayotganini derazadan kuzatib turdi. Derazaga peshonasini tiragan ko'yi ancha turib qoldi. Ertalab yoqqan yomg'irdan keyin atrof ko'lmak bo'lgan, ko'rgani kelgan odamlarning poyabzali loyga botgan, ular bosgan joylar loy izi bo'lib qolardi. Gulshirin bir muddat unga qarab turdi-yu, birdan sergaklandi. Bu ayol unga kimnidir eslatib yubordi. Yo'q, u bu ayolni ko'rgan, uni taniydi. Shoshib xalatini kiyib, zinalardan shoshib tushdi. Gumonlari to'g'rimikan? Bunga o'zi ishonch hosil qilish kerak. Nahotki u bilgan, tanigan ayol bu yerda. Shoshib pastga tushdi. Sanitar ayol hamon javrab zinalarni artardi. "Kechirasiz, sizdan bir nimani so'rasam maylimi?" Gulshirin sanitar ayolning yelkasiga ohista qo'l tekkizdi. "Nima demoqchisiz? Ayting tezroq." Ayol jahl bilan ortiga burildi. Ko'zi Gulshirinning ko'ziga tushdi-yu, birdan rangi oqardi. Qo'lidagi pol yuvadigan tayoq taraqlab yerga tushdi. Bu ayol Gulshirinning sobiq ovsini Iroda edi. "Siz?" Iroda uni ko'rib talmovsiradi. Lablari titrab ketdi. Shoshib boshidagi ro'molni qayta o'radi. Yuzidagi chandiqni kafti bilan berkitishga urindi. "Siz bu yerda nima qilyapsiz? O'zingiz-chi? O'zingiz bu yerda nima qilyapsiz?" Irodaning ko'ziga tikildi Gulshirin. "Men shu yerda ishlayman. Sizni boyadan buyon kuzataman.
oldiniga boshqa birovni o'xshatdim deb o'yladim. Yo'q, chindan o'zingiz ekansiz. Siz boshqa joyda ishlardingiz-ku. Iroda boshini quyi soldi. Ko'zidan oqqan yoshni barmog'i bilan sidirdi. Shundagina Gulshirin uning kafti, bo'ynida ham kuyishdan qolgan chuqur izni ko'rdi. Qoshlari deyarli yo'q. Ularning o'rni qalam bilan chizilgan. Irodaning oldingi husni tarovatidan asar ham qolmagan. Sizga nima bo'ldi? Nega bu ahvolga tushdingiz? Yuring, chekkaroqqa o'taylik. O'tgan ketganlar bizga qarashyapti. Ular kasalxona chetidagi quyuq daraxtzor orasidagi o'rindiqlardan biriga o'tirishdi. Iroda kuygan yuzi, qo'llarini qayerga yashirishni bilmasdi. Iroda, nega bu ahvolga tushdingiz? Savolini qayta berdi Gulshirin. Qilmishimga yarasha jazoimni oldim. Ko'zidan yosh dimaladi Irodaning. Shundagina Gulshirin uning bir ko'zi shishadan ekanini sezdi. Men Xudoning gunohkor bandasi, yer yuzida tirik yurishga noloyiqman. O'zimdan o'zim nafratlanib, har soat, har daqiqa o'zimga o'lim tilayman. Gulshirin unga tikilib qoldi. Oilada erka qiz edim. Hamma meni suyib erkalar, og'zimdan nimaiki chiqsa bajo etilardi. Men o'ynab kulishni, betashvish hayot kechirishni yaxshi ko'rardim. Ammo aynan shu meni tubanlikka tortishi aslo xayolimga kelmasdi. Irodaning sog'lom ko'zidan yosh dimaladi. Siz anavi odam bilan yashayotgan edingiz shekilli. Gulshirin o'ynashingiz bilan deya olmadi. Meni Xudo urdi opa. Gunohlarim urdi. Yelkalari silkinib-silkinib yig'ladi Iroda. Uning shirin so'zlariga, yolg'on va'dalariga ishonibman. Bir umr ana shunday kayfu safoda yashayman deb o'ylabman. Ammo harom ishlar jazosiz qolmas ekan. U sizning uyingizni menga olib berdi deb yurgan ekanman. Hujjatlarni o'zining nomiga rasmiylashtirgan ekan. Xotini bir necha marta goh insofga chaqirib, goh janjal qilib keldi. Eringizni o'zi tanlasin kim bilan yashashni dedim. Eri meni tanlashga ishonardim. O'shanda xotini, ilohim, ikki dunyoda ham do'zax o'tida kuygin. Sen tufayli to'rt bolamning ko'zidan yosh oqdi. Sening ko'zingdan qon, yiring oqsin. Bolangga onalik qila olma deb qarg'adi. Men o'z maishati bilan yurgan odam, o'sha paytda bu gaplarga parvo qilarmidim. Bir kuni u odatdagidek keldi. Yeb ichib kayfu safo qildik. U yarim tunda ketdi. Ko'p ichganimdan mast edim. Qattiq uxlab qolibman. Alla paytda kuyish hididan, kuchli haroratdan uyg'onib ketdim. Sevinchning chinqirib yig'lagan ovozi eshitilardi. Ko'zimni ochdim u, butun atrofni alanga ichida ko'rdim. O'rnimdan turmoqchi bo'ldim. Ammo olov men yotgan to'shakni ham yamlashga ulgurgandi. Keyin nima bo'lganini bilmayman opa. Ko'zimni ochganimda o'zimni hamma yog'im bog'lab tashlangan ahvolda ko'rdim. Sevinch, sevinchga nima bo'ldi? Yuragi ko'ksidan chiqib ketgudek so'radi Gulshirin. U endi yo'q. U voz tortib yubordi Iroda ko'ksiga urib. O'sha ayolning qarg'ishi urdi meni. Ikki dunyoda ham do'zax o'tida yonaman endi. Bolamning ovozlarini eshita olmayman endi. Endi bolamga onalik qila olmayman. Yo'q, Gulshirin chinqirib yubordi. Qarshisidagi gumroq bandadan tezroq uzoqlashgisi, qayerlargadir bosh olib ketgisi kelardi. Quloqlarini berkitib oldi. Sevinch, dedi ingrab. So'ng birdan Irodaga tashlandi. Yo'qol, yo'qol ko'zimdan. Gunohlaring norasida bolaga urdimi? Sevinchimning boshini yedingmi? U tirik, nadomat bilan uvvos soldi Iroda. Lekin murdadan farqi yo'q. O'sha oqshomda gazga choy qo'yib, kayf zo'rligidan qattiq uxlab qolibman. Choynakdagi suv qurib, olov nilon pardaga aylashibdi. Butun uy alanga ichida qolgan. O't o'chiruvchilar yetib kelganida men behush yotganman. Sevinchimni ham ular qutqarishgan. Yonma-yon palatada davolandik. Ammo uni menga ko'rsatishmadi. Davolanib chiqqanimdan keyin
boradigan joyim yo'q edi. Ota-onam, akalarim meni o'q qilishdi. Onam sevinchni o'zi bilan olib ketdi. Ko'rishga borsam uyga kirgizishmadi. Bir gal onam yo'qligida kelinimga yolvorib kirdim. Bolaginam shiftga termilib yotibdi. Na gapira oladi, na qimirlaydi. Uni davolashning iloji bor ekanmi? So'radi Gulshirin bir ilinch bilan. Onam, ukalarim qo'llaridan kelganicha davolatishgan. Lekin butunlay sog'ayib ketishi uchun xorijdagi klinikada davolatish kerak ekan. Ularning bunga puli yetmaydi. Jilla qursa yordam beray deb shu yerda ishlab yuribman. O'ynashingizning puli ko'p edi-ku, yordam bermadimi? So'radi Gulshirin ijirg'anib. U o'sha yong'indan keyin aqalli biror marta yo'qlab kelmadi meni. Yong'in bo'yicha tekshiruv olib borilganda bu ayolni ijaraga qo'ygandim deb qutulibdi. Men esa mana shu ahvolga tushib ko'chada qolib ketdim. Iroda kuygan yuz qo'lini, shisha ko'zini ko'rsatdi. Bir muddatlik sukutdan so'ng birdan jazavaga tushdi. Yo'q, faqat men aybdor emasman. Erim bosh aybdor. U hammasini bilardi, ammo o'zini bilmaganlikka olardi. Unga jaraq-jaraq pul topishim, tagiga mashina olib berganim yoqardi. Biror marta oddiy kotiba bo'lsang, buncha pulni qayerdan topding deb so'ramagan. Ishdan kech qaytganimda nega kechikding deb so'ramasdi. Bosh gunohkor u. Haqiqiy erkak bo'lganida bunday bo'lmasdi. U yana nimalardir deb chinqirdi. Ammo endi qolgan gaplari Gulshirinning qulog'iga kirmadi. Tezroq bu gunohkordan uzoqlashgisi keldi. U yana nimalardir deb chinqirdi. Ammo endi qolgan gaplari Gulshirinning qulog'iga kirmadi. Tezroq bu gunohkordan uzoqlashgisi keldi.